Turnalar tashlab uchyapti. Ko'rma, yaqinga kelgan qush uchmayapti. Bu muncha ko'p. Juda katta partiya keldi, qarang. Tashlab uchyapti, tashlab. Arzonchilik bo'ladi deydi, bilmasam. Agar turnani tashlab uchganiga arzonchilik qilsa, hamma odam tashlab maylab qo'yadi. Arzonchilikni bilmayman. Ha. Qaytguncha mana shu pastda qish qattiq. Qaytguncha. Hozirchi endi nima deganim endi? Hozir Suriyada urush bo'layotgani uchun keldi bular. Mendan qo'yay. Ha? Bitta. Men video ko'ryapman o'sha. Ha, bitta olib kel. Operatorlarimiz Bostirib qo'yay. Keyin mana ha. Uzib beraylik, bo'lgan ichiga olib qo'yibdi. Lekin Mana shu bola men bratchikam bular. Qaytdi-ku. Assalomu alaykum. Qanday, yaxshimi? Zo'rmisiz? Yaxshimi? Toshkentda qizlarda. Halim ko'cha. Halim ko'cha. Halim ko'cha.